Bugungi mashinamiz 10X mashina. Mayol mashinalar olib qoldik klientdan. Motor hozir suvitish jarayonida. Suv tutishdan maqsad motor qizib turgan vaqtda may to'gilib, oshig'ib ustidan may solinsa, klapan salniklar qotib qoladi. Motor mayga beradi. Motorning kanallari mayda bo'ladi. Qizib turgan vaqtda ichida to'gilmay qolgan ostatki maylar kuyib ketish ehtimoli bor. Shuning uchun suvitib keyin solinadi. Yana bir ma'lumot, har bir mashinaning qopqog'ida ana shunday informatsiya berib qo'yadigan yozuvlar bo'ladi. Bu mashinamizga 0.20 Dexus kategoriyali may solish kerak. Mana bu yerda kitobning emblemasini ko'pchilik odam o'qimaydi. Bu degani mayni quyishdan oldi kitobini o'qinglar deb qo'ydi. Qanday may quyish kerakligini ko'rsatadi. Mana 10X ning kitobi, texnik tavsiyanomasi. Yana shu may taklif etilgan Dexus 1 Gen 3. Bu 3-avlod motor hisoblanadi. Shuga qarab samasanızlar, motor may yeb qo'yish ehtimoli bor yoki remontga kelib qolishi mumkin. Castrol firmasida bor bu maydan 0.20 Dexus 1 Gen 3 mayni ko'rib qo'yasizlar. O'zimizda passiyanli bor shu may. Bu mexanik 10X bu. Avtomatga 5 kodda yozilib turgan bo'ladi. Onun ham videosini qo'yib beraman. Mashinamizni e'tibor etib qo'yib yuramiz.